Obunachilarimiz bizga Soft brendidan spreylar, lubrikant gellar, intim gellar va feromonlar keldi. Hozir o'shalardan sizlarga qisqacha tushuntirish beraman. Rosayam zo'ri vibratsiyali gel, Soft vibratsiyali geli asosan nerv tugunlarni faollashtiradi va natijada beqiyos hayajonni his qilasiz. Yorqin hamda chuqur orgazmga erishasiz. Judayam zo'r narsa bu, narxi ham qimmat emas, 100 000 so'm. Ko'p erkaklarimiz biladi Soft spreyi, Fransiya mahsuloti. Buni ham effekti judayam kuchli. Endi hozir hammasini aytishim shart emas deb o'ylayman. Agar to'liqroq ma'lumotga erishmoqchi bo'lsangiz, shunday telefon qilishlaring mumkin yoki direktga yozishlaring mumkin. Qisqacha ma'lumot aytib ketyapman. Bundan tashqari, Softni ayollarimiz uchun, buni erkaklar ham, ayollar ham ishlatsa bo'ladi, judayam zo'r. Buning uchun qisqacha buni nimalarini qo'yib qo'yaman, nima nimaga ishlatishdi. Buni hamma biladi, qisqartiruvchi gel ayollarimiz uchun. Bu qulpinoyli noxushliklarga qarshi, bunisi ham rosa shirin. Va ayollarimiz o'ta чувствительный terilariga Softdan intim gellar, judayam nimasi, effekti kuchli. Va Soft brendidan feromonli atirlar, judayam shirin. Bunisi женский, bunisi мужской. Narxlari 75 000 so'mdan. Nurifar parfyumeriyadan olishlaringiz mumkin, viloyatlarga.